Navoiy viloyatining Xatirchi tumanida inson o'limi bilan bog'liq mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha hodisa 2022-yilning 2-iyul kuni soat 15:30 lar atrofida Xatirchi tumani hududidan o'tgan 4R56 davlat ahamiyatiga ega avtomobil yo'lida sodir bo'lgan. Xatirchi tumanida yashovchi 1997-yilda tug'ilgan fuqaro Lacetti avtomashinasini Langar Xatirchi yo'lida boshqarib borayotib tezlikni oshirgan. Oqibatda mashina yo'lning qarama-qarshi tomoniga chiqib ketgan hamda ag'darilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida mashinada bo'lgan 2 nafar yo'lovchi qiz og'ir tan jarohati olib voqea joyida vafot etgan. Yana 1 nafar yo'lovchi esa tuman markaziy shifoxonasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Hozirda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, o'zingizni ehtiyot qiling, xayr-salomat bo'ling.